Dünyada koronavirus infeksiyasini yuqtirganlar soni 200 million nafarga yaqinlashib qoldi. Ayanchlisi, tojdor virus har mavsumda turini o'zgartirib, yangi shtammlari paydo bo'lyapti. Shifokorlar viruslar oilasiga qarshi keskin choralarni qo'llashlariga qaramasdan vaziyat ancha keskinlashgan. Yurtimizda ham so'nggi kunlarda kasallanganlar soni keskin ortib bormoqda. Covid markazlarining qayta ochilishi, Zangiota maxsus yuqumli kasalliklar shifoxonasida yangi bo'limlarning tashkil etilganidan ham ayonki, virusga qarshi qat'iy kurashish, uni yanada jadallashtirishdan boshqa chora yo'q. Bugun muxbirimiz ikkinchi Zangiota maxsus yuqumli kasalliklar shifoxonasida bo'ldi. Ijodiy guruhimiz ming afsuski o'lim holatlariga ham guvoh bo'lishdi. Biz ayni pandemiyada asl holatni o'rganish va jarayonlarni kuzatish uchun bejiz mazkur shifoxonaga bormadik. Negaki virus yuqtirganlarning aksariyat o'ta og'ir ahvoldagilari ushbu kasalxonaga jo'natilmoqda. Mutaxassislar ma'lumotiga ko'ra, mazkur muassasaning jonlantirish bo'limlarida mingdan ziyod bemor doimiy hayotga qaytish ilinjida yotibdi. Bo'limimiz 36 ta og'ir reanimatsion kasallarni davolashga mo'ljallangan. Oxirgi vaqtda kasallik yana kuchayib ketdi. Xalq orasida o'sha karantin qoidalarining buzilishi, kasallarni ortiqcha ko'rishga borish holatlari kuzatilyapti. Ko'pchiligidan so'rasa, uyida kimdir qizi kasal bo'lgan yoki o'g'li kasal bo'lgan, o'shalarni borib ko'rishga borishgan. Ko'pchilik vaksina olmagan, vaksinaga nisbatan ishonchsizlik holatlari bor. Odamlar o'sha to'g'ri tushunishmayapti bu holatni. Natijada kasal bilan kasallanib og'ir holatlar yuzaga kelyapti. 35 yoshdan 60-70 yoshgacha bo'lgan bemorlar orasida o'ta og'ir kechishi, ya'ni o'sha kislorodga muhtojlik, sun'iy nafas oldirish apparatlariga muhtojlik kuzatilyapti. Mana hozir delta va delta plus yangi shtammlar kirib keldi. Bu shtammlar ham kasallik juda og'ir kechyapti. Kasallikni 5-6 kuniga borib o'pka to'qimasini zararlanish bilan kelishyapti. Qanaqa ahvolda kelgan edingiz? Qachon kelgan edingiz? Men avvalambor shu 10 kuncha bo'ldim, azam qochib. Klinikaga chiqdim, yetti yordam qilish olmadi. Yana bir banitsiyaga borib yotqizishdi. Foydasi bo'lmay og'irlashgandan keyin bu yerga keldim. Asosan bu kasallikni kasb egasi bitta ekan. Xudoga shukr, yo 2 kunda o'zimga keltirib qo'yishdi. Yaxshiman, bu juda yomon kasal ekan. Vaksina olganmisiz? Yo, olmagandim vaksinasini. Chunki ahvolim juda ham yaxshi edi, yaxshi edi, hech bunaqa kasallik bo'lmaganman. Ishlayotgan personalga juda ham katta rahmat. Kecha kunduz tinchmaydi. Tasvirga olish jarayonida shunday holatlarga ham duch keldik, shifoxonaga tez yordam mashinasida olib kelingan ba'zi bemorlar to'g'ri reanimatsiya bo'limiga joylashtirilmoqda. Ayrimlarini esa qutqarib qolishning iloji yo'q. Dilfuza 22 yildan beri hamshiralik qiladi. U biz bilan suhbatda pandemiya davrida hech kimga oson bo'lmayapti. Bu yerda bir daqiqa to'yib nafas olish qadriga yetayotganlarni ko'rsam, tashqarida niqobsiz, befarq yurganlarni ko'rib jahlim chiqyapti dedi. Bultir ham shunaqa vaqtlarda kasallik ko'payib ketgan edi, kamaydi deb o'ylab, biz tashab qo'ydik, yana kasallik avjiga olib ketdi. Hozirgi kunda mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar, kasallar ko'p. Bitta oila bo'lib ishlayapmiz, kichik tibbiy xodimmi, hamshirami, u qizig'i yo'q. Ishdan chiqib ketayotganimizda aholini ko'ramiz, niqobsiz yurganligini, masofa saqlamayotganligini, to'y marosimlarini davom ettirayotganini. Buki kirib ko'rmaguncha, bemor aholi kirib shu yerga ko'rmaguncha tasavvur qila olmaydi. Kundan-kunga kasalliklar ortib boryapti, shtamplar o'zgarib ketgan, og'ir kelishyapti. Bultirgidan ham ko'ra og'ir kelishyapti. Ko'chada maskasiz yurganimdan keyin shunaqa yuqtirib olganman. Kuchli yo'tal bilan ham kelgandim bu yerga. Xudoga shukr, doktorlarni shu yerda ishlayotgan odamlarni yordami bilan uje oyog'iga turib, uje chiqib keta olmay. Bu kasal yoshqari talmas ekan. Men yosh bo'lib turib, men og'aynilarim ham, men tengi og'aynilarim ham yotishibdi, bunisida kasal bo'lib yotishibdi. Yoshlarni chetlab o'tmas ekan bu kasallik. Shuning uchun hammadan o'zini asrab yurishni so'rab qolardim. Shifokorlar kasallik qancha og'ir kechsa, tuzalgach uning asoratlari ham shuncha qiyin kechadi deyishmoqda. Chunki organizm kuchsizlanib, tashqi viruslarga qarshi kurashishi qiyin bo'ladi. Vaksina olgan, niqob taqqan, ijtimoiy masofa saqlagan bemorlarda kasallik yuqish holati kuzatilganda ham juda yengil o'tadi va o'zidan keyin asoratlar qoldirmaydi. Kasallik og'ir o'tgan holatlarda
har doim o'zidan keyin asorat beradi. Bu asoratlar o'pka to'qimada fibrozlanish, har xil trombembolik asoratlar va ichki organizmda metabolik buzilishlar, ya'ni bu yurak kabi organlarni surunkali yetishmovchilik kasalliklari kelajakda qiyin. Ushbu bemorlar og'ir mehnat bilan shug'ullana olmay qoladi. O'ziga xizmat ko'rsatishda qiyinchiliklar yuzaga keladi. Bu yerdan balki tuzalib chiqib ketishadi. Alloh nasib qilsa hammaga, lekin borgandan keyin ham mana shu ikkilamchi asoratlardan qiynalmaslik uchun ham yoshi katta odamlar, komorbidni fondagi insonlar albatta vaksina olishi, niqob taqishi va ijtimoiy masofa saqlashlari shart. Ko'rganlarimizdan xulosa o'rnida aytish mumkinki, xotirjamlikka berilish bundan-da og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkin. Qani endi shifoxonada jonlantirish bo'limida yotgan bemorlarni ko'chada virus yo'q deb loqayt yurganlar kelib ko'rishsa. Shunday befarq insonlar tufayli bugun kasalxonalar yana bemorlar bilan to'lmoqda. Yana o'sha gap, o'zimizni, yaqinlarimizni salomatligi uchun karantin qoidalariga rioya qilaylik. Lobar Mirsoatova, Ilyos Zamonov, Yoshlar.